Salom do'stlar, bugun sizlar bilan yog'lanishga qarshi nostroy dori vositalarini ko'rib chiqamiz. Bu dosyada ko'rib turganingiz klassifikatsiyasi. Birinchi bu yuqori selektiv sok inhibitorlari. Bunga hammamiz biladigan aspirin, ya'ni assotsiativ kislota kiradi. Keyin bizlarda sok inhibitorlari. Bunga ketorolak, ketoprofen, indomitasin kiradi. Sok va sok inhibitorlari. Ya'ni sok va sok inhibitor kiradigan dorilar. Bunga diklofenak, ibuprofen kiradi. Bu yerda hamma dorini yozib o'tiramiz, sizlarga tushunarli bo'lsin. 2 dan 3 ta yozib qo'yibmiz. Sok inhibitorlariga nimusilid va meloxikam kiradi. Yuqori selektiv sok inhibitorlari. Bular kaksib gruppalarida bo'ladi. Bunga selikaksib, rofikaksib kiradi. Va oxirgi gruppamiz bu sok 3 inhibitori, ya'ni sentral nervus sistemada bo'ladi. Bunga parasetamol va metamizol natriy. Parasetamol hammamiz biladigan isitma tushiradigan dorilar. Yog'lanish qarshi nostroy dori vositalarini ta'sir mexanizmini ko'rib chiqamiz. Tasavvur qilamiz. Bu membrana, ya'ni fosfolipidlardan tashkil topgan membrana. Membranaga stimul, ya'ni mexanik ta'sir, biologik ta'sir va boshqa ta'sirlar natijasida membraning butunligi buziladi va bu yerga bizlarga fosfolipaza A2 fermenti chiqadi. Bu fosfolipaza A2 fermenti fosfolipidlardan arxidin kislotani hosil qilishda yordam beradi. Endi arxidin kislotadan 2 yo'l bor. Birinchisi bu gidroperoksidlar hosil qilish, ya'ni 5 lipoksigenaza yordamida gidroperoksidlar chiqadi. Endi gidroperoksidlarni lekotrin B4 bu hemotaksis faktor hisoblanadi. Va ikkinchisi bu lekotrin D4, lekotrin E4, lekotrin C4 bular bronxospazm mediatorlari hisoblanishadi. Endi keyingi yo'limizni ko'rib chiqamiz. Bu sikloendoperoksid hosil qilish, ya'ni bu ham 2 ta yo'li bor buni, ya'ni siklooksigenaza 1 va siklooksigenaza 2. Endi siklooksigenaza 1 bu fiziologik deb olsak ham bo'ladi, siklooksigenaza 2 ni patologik deb olsak ham bo'ladi. Siklooksigenaza 1 sikloperoksiddan tromboksan A2 ni hosil qilishda yordam beradi. Bu tromboksan A2 nimaga kerak? Tromboksan A2 ya'ni trombositlarning agregatsiyasini kuchaytiradi. Keyingisi bu prostaglandin E2. Prostaglandin E2 bilamiz, bu 2 ta yo'li bor, ya'ni yallig'lanish olib kelishi mumkin, og'riq va isitma. Keyingisi bu gastroproteksiya. Buni hali keyingi videomizda ko'rishingiz mumkin. Endi siklooksigenaza 2, ya'ni sikloendoperoksidda prostatsiklinning hosil bo'lishida ishtirok etadi. Prostatsiklin vazifalari vazodilatatsiya, agregatsiyaning, ya'ni trombositlarning agregatsiyasining kamayishi. Ko'rib chiqqanimiz bu yallig'lanish mexanizmi edi. Endi dorilarni qaysi yerga, qayerga ta'sir qilishini ko'rib chiqamiz. Bu sok 1 inhibitorlari bu birinchi, ya'ni sok 1 fermentiga ta'sir qiladi. Siklooksigenaza 1 fermentiga ta'sir qiladi va buni bloklab qo'yadi. Sok 1 va sok 2 inhibitorlari esa sok 1 va sok 2 ta'sir qilib, ularni inhibitorlab qo'yadi. Sok 2 inhibitorlari esa faqat sok 2, ya'ni siklooksigenaza 2 fermentini inhibitorlar bu fazada bo'ladigan proseslarni bloklab qo'yadi. Biz davom etamiz. Endi farmakokinetikasi qo'llanilishi va qarshi ko'rsatmalarini ko'rib chiqamiz. Endi farmakokinetikasi bunda meda ichak yo'lidan yaxshi so'riladi bu dorilarimiz va plazma oqsillari bilan 90-99%gacha birikishi mumkin. Endi bu dorilar buyrak va jigarda metabolizmga uchraydi va organizmdan faol bo'lmagan metabolitlar ko'rinishida chiqib ketadi. Ya'ni buyrak orqali chiqib ketadi. Endi qo'llanilishi. Qo'llanilishida nimalarda qo'llashimiz mumkin? Bilamiz. Birinchi navbatda bu yallig'lanishda, yallig'lanish prosesida qo'llanilishi mumkin. Keyingisi og'riqda, isitmada va profilaktika yuk. Yuk nima? Bu yurak ishemik kasalligida profilaktika ishlashimiz mumkin. Endi dorilarimizni qarshi ko'rsatmalari bor. Bular idiosinkraziya. Buni siz internet yoki ensiklopediyadan ko'rishingiz mumkin. Endi oshqozon va 12 yo'roq ichak yaralarida qo'llash mumkin emas. Oshqozon ichak qon ketishida, dekapiniya, granulostopeniya, buyrak va buyrakning og'ir kasalliklarida ham mumkin emas. Bilib qo'yish kerak bo'lgan joyi bu homiladorlikning birinchi trimestrda va laktatsiya davrida qarshi ko'rsatma. Bu davrda bu dorilarni ichish mumkin emas. Va aspirin, ya'ni assotsiativ kislotaning 12 yoshdan kichik bo'lgan bolalarda qo'llash mumkin emas. Endi farmakologik effektlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi bu effekti yallig'lanishga qarshi effekt. Bunda sintez, prostaglandinlarning sintezi kamayadi. Ikkinchisi analgetik funksiyasi. Bunda ham prostaglandinlarning sintezi kamayadi va analgetik xususiyati
ne ko'rsatadi. Keyingisi antiagregat funksiyasi. Bunda bu patogenezni ko'rib turibsiz. Tushuntiraman. Bular trombositlar, trombositlar bu esa qon tomirining qon tomir devorining shikastlanishi. Bu yerda trombosit kelib o'tiradi, hammamiz bilamiz. Keyin trombositlar bir-biri bilan birikishi kerak. Ya'ni agregatsiya bo'lishi kerak. Buning uchun aktivatsiya, ya'ni stimul bo'ladi reseptorga trombositni. Keyin bu yerda arahidin kislota, arahidin kislotadan keyin tok 1, ya'ni sikloksikinaza 1 yordamida bu tromboksan A2 ga o'tadi. Biz tromboksan A2 esa keyingi, ya'ni ikkinchi trombositga tromboksan A reseptor orqali ta'sir qiladi va buni ichidagi kalsiy miqdorini ko'paytirib, glikoprotein 2B va 3A reseptorni aktivlashtiradi, faollashtiradi va trombositlar bir-biri bilan fibrinogen oksil yordamida birikadi. Endi bu dorilarning funksiyasi shuki, bu yerda sikloksikinaza 1 reseptorini bloklab qo'yadi. Ya'ni bloklagandan keyin tromboksin chiqmaydi, A2 chiqmaydi va bu ikkinchi trombositni aktivlanishi ham, ya'ni bir-biri bilan birikishi hosil bo'lmaydi. Shu bilan antiagregat funksiyasi effektini beradi. Endi keyingi 4-chi effekti bu isitma, ya'ni isitmani tushirish. Buni ham patogenezini ko'rib chiqamiz. Buning uchun isitma patogenezi mana bu. Mana birinchi piragen bu infeksion yoki noinfeksion bo'lishi mumkin, ya'ni bakteriya, virus, zamburug'lar va boshqalar. Organizmga tushgan ekan bilamiz, bu fagositozga uchraydi. Bu keyin interleukin 2, bu ikkinchi, ya'ni ikkinchi piragen hisoblanadi. Interleukin 1 bu gipotalamusga borib, hujayra devoriga, ya'ni reseptorga ta'sir qiladi va arxidin kislotasini sintezini olib keladi va TOG3, ya'ni sikloksikinaza 3 yordamida prostaglandin 2 ga o'tadi. Prostaglandin 2 siklik AMF'ni hosil qilishda ishtirok etadi. A siklik AMF esa, ya'ni termoregulyatsiya markaziga ta'sir qilib, organizmda isitmani olib keladi, ya'ni temperaturani ko'tarishiga olib keladi. Endi yallig'lanishga qarshi nosteroid dori vositalarining ta'sir mexanizmi TOG3, ya'ni bunga ta'sir qilib inhibitor qiladi. Inhibitor qilgandan keyin prostaglandin G, siklik AMF hosil bo'lmaydi. Keyingi etap o'tmaydi va isitmani tushirishni olib keladi. Bunga bilamiz, TOG3 klassikasida aytib o'tganimizdek, parastamol keladi. Aytamiz, keyingisi bu nozoya ta'siri farmakodinamik tarafdan ko'rib chiqamiz. Ya'ni birinchisi bu ulseragen ta'sir, ya'ni yara hosil qilish. Bunda bu meda bo'shlig'i, devor, parietal hujayralar. Parietal hujayralarda bilamiz, proton pompa bor. Bu funksiyasi kaliy bilan vodorodni almashib turishi. Kaliy ichkariga kirsa, vodorod tashqariga chiqadi. Va bular xlor bilan birikib, anion bilan birikib xlor H xlorni hosil qiladi. Bilamiz, normada meda bo'shlig'ida pH 2, 3 ga teng. pH'ni, ya'ni bu kislotnost bo'lgani bilan hujayra devoriga ta'sir qilib, buni yara olib kelishimga. Shuning uchun ham beda boshlig'ida barier bor, o'zini bariyeri bor, himoya qiladigan. Buning uchun shilliq va karbonat ionlari kerak bo'ladi. Bu barierning ichidagi barier bilan hujayra devorni oralig'idagi pH yerga teng, ya'ni neytralga teng. Endi organizmda, ya'ni meda boshlig'ida kislotnost, ya'ni pH ko'tarilib ketmasligi uchun prostaglandin E2 va prostasiklin kerak bo'ladi. Bular TOG1, TOG2 dan hosil bo'ladi, aytganmiz. Bu mexanizmda ko'rishingiz mumkin buni. Endi prostaglandin E2 prostaglandin reseptoriga ta'sir qilib, proton pompani, ya'ni kaliy bilan vodorod ionini obmenini, ya'ni almashishini kamaytiradi, to'xtatadi. Prostasiklin esa bu ham prostaglandin reseptor orqali shilliq va karmationlarni ko'paytiradi. Buni kamaytirsa, buni ko'paytiradi. Endi bizni dori vositalarimiz qanday ta'sir etadi? Masalan, dori vositalari TOG1 va TOG2 ga ta'sir qilib, bularni bloklaydi. Bloklagandan keyin bizlarda kaliy bilan vodorod ionlari almashishi to'xtamaydi. Ya'ni buni natijasida xlor bilan birikishi ko'payaveradi va H xlor ioni, H xlor ko'payadi.
va oshqozonni, ya'ni meda bo'shlig'ini kislotasi ko'payishi mumkin. Ko'rib chiqdik, ya'ni oshqozonni kislotaligi oshsa, bu oshqozon yarasiga olib kelishi mumkin. Endi keyingisi bu qon ketishi. Qon ketishi bu tromboksinning kam ishlab chiqishidan keyin buyrak funksiyasining buzilishi, kardiovaskulyar, bronxospazm, bronxospazm ya'ni lekotrenlarning ko'payib ketishi, bronxospazmga olib kelishi mumkin. Keyin takalitik funksiyasi ham bor. Bunda prostaglandin bilan prostasiklinni kamayib ketishi. Keyin nekrospermiya ham olib kelishi mumkin. Endi to'g'ridan to'g'ri toksik ta'siri. Bular qaysilar? Ya'ni birinchi bu nefrotoksik, ya'ni yallig'lanishga qarshi nosustroy dori vositalarini to'planib qolishi, ya'ni ularni metabolitlarining to'planib qolishi buyrakka toksik ta'sir ko'rsatadi. Keyingisi bu gematotoksik. Bunda tromboksitopeniya. Uchinchisi gepatotoksik. Bunda parastamolning, ya'ni metabolitlari to'planib, jigarga toksik ta'sir ko'rsatishi mumkin. Uchinchisi va bu boshqalar, ya'ni boshqa nojo ta'sirlari, birinchi bu allergik reaksiya, Reye sindromi va depressiya. Bu hammasi nojo ta'siri edi. Do'stlar, videolarimizni ko'rishda davom eting, pulsatsiya qilishni unutmang, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.